Miryoqub ertalab uyqudan ko'zini ochgan vaqtida allaqaysi stansiyadan jo'nagan poyezd u yuzdan bu yuzga do'qillab o'tmoqda edi. Hali vaqt erta bo'lganligidan birinchi klass vagonning yumshoq yo'lagi tomonidan hech qanday oyoq tovushi eshitilmadi. Demak, hali hamma yo'lchilar uyquda. Ehtiyot bilan bosib o'tgan bir oyoq sharpasi bir nafasga eshitilib, so'ngra uzun yo'lakning chuqurliklariga botib, yo'q bo'lib ketdi. Poyezd stansiya chegarasidan o'tib, ekin dalalari orasiga kirgan edi. Bir terilgan paxtalar yana chaman-chaman ochilib yotardilar. Allaqayda bir sigirning mung'ayib ma'rashi eshitildi. Eshak mingan bir yo'lchi stansiyaga tomon namlangan tuproq ustida bolalarning olma parra kegachalari singari ko'zga ilashar-ilashmas qimirlardilar. Undan keyin orqalarida chang bulutlarini qoldirib, otliqlar o'tdilar. So'ngra aravalar, piyodalar, yana eshak, yana otlar bir-birini ta'qib etdi. Erta bilanning sovuq shabadasi sur tuproq changlarini asta-sekin vagon derazasi orqali ichkariga tomon sura boshladi. Miryoqub bir nafasga ko'zini yumdi. Poyezd keskin burilish bilan chapga qayrildi. Chang bulutlariga ko'milgan qishloq ko'chasi o'ng tomonda qolib ketdi. Olisdagi tog'larning nil rangli suratlari gavdalandi. Baland past daraxtlarning uchlarida hamda keng dalaning bir qismida ertalabki quyoshning parchavaga o'xshab yoyilgan shu'lasi ko'rindi. Qalin daraxt oralaridagi noma'lum qishloqlardan ko'tarilgan tutun ustunlari u joylarda odamlar yashaganini ko'rsatardi. Poyezd chapga burilgandan keyin sovuq shamol daralarning xush yoqadigan salqinini olib kelib yuzlarga urdi. Shu topda ko'zlar ixtiyorsiz pastga qaraydi. O'z yozmishini begona bir osiyolikning qo'liga topshirib qo'ygan va mashru nomi tashlanib, qalbaki nom berilganiga xursand bo'lgan moviy ko'zli go'zal yumshoq o'rinda silkina-silkina uxlamoqda edi. Shu kecha ayniqsa baxtli bo'lganmi bu juvon yoki shirin tushlarning sehrli quchog'ida suzadimi? Nima bo'lsa bo'lsin, shu topda muloyim kulimsirab juda chiroyli uxlaydi. Bu uxlashning chiroyliligini bir yoqib tushuna olmaydi albatta. Bu xotin butun kecha bo'yi juda tinch va xotirjam uxlaganga o'xshaydi. Bir oyog'i tizzadan qo'yisi bukilib, so'richadan pastga osilibdi. Bir oyog'i unisini quvlab borib, so'richaning qirg'og'ida uxlab qolibdi. Uzun ko'ylagi butun badanini kam ko'zsiz yopib turadi. Faqat bir yangi tirsakkacha shimarilib qolgan. Oppoq qo'llari va bilaklari o'z yonida, o'z onasining to'qlisiday bir chiroylik uxlaydi. Miryoqub undan ko'zini ola olmaydi. Yuqoridan turib shu bir siqim vujudini tomosha qiladi. Meniki, shu go'zal maxluq meniki, butun meniki deydi va quvonadi. Faqat qulog'i ostida chapa chikib yotgan tergovchi darrov o'z borligini bildiradi. Miryoqub, qaysi ko'zing bilan shu chiroylik manzaraga qaraysan? Haqqing bormi unga bu holda quvonib qarashga? Sen bilan ko'rishganidan beri bu juvon boshqa har narsani unutdi. Berlindagi sevimli akasi ham esiga kelmaydi. Bilasanmi, tushida ham seni ko'rayotir u. Sen nonko'rni, sen bevafo do'stini, sen usta savdogarsan, bilamiz, hurmatlaymiz. Sen pulni o'ynatasan. Pul bilan o'ynashasan, u sening qo'lingdan keladi, ortig'i bilan keladi. Pul bilan o'ynashsang, pulni o'ynatsang yaxshi bo'lar edi. Sen chakki, bunaqa go'zal maxluqlarning ko'ngli bilan o'ynasha boshlading. Go'zal xotinlarning ko'ngli jonon piyolaga o'xshaydi. Sendek qo'pol kishilar uning jaranglaganini eshitmasdan turib sindiradilar. Singandan so'ng ulardan ayanch narsa qolmaydi dunyoda. Meni behuda ayblaysiz. Men uni iflos joylardan o'g'irlab olib chiqdim. Endi hech bir harom qo'l nomahram qo'l tegolmaydi unga. U hozir nomusli bir erkakning nomusli xotiniday toza. Sen o'zing-chi? Sen o'zing. Endigina qilingan yangi gunohlaring bilan? Yangi gunoh qilganim yo'q. Hali ham eski gunohlarim ketimdan quvalab yuribdi. O'shalardan qutulay deb qochdim. Qochib ketayotirman. Bas endi buncha tani. Har nima desangiz, 2 kun avval noyib to'raning xotini, 1 kun avval mingboshi dotxoning xotini sening qo'ying dedi. Endi bugun erta bu oqko'ngil maxluqqa ham chang solasanmi? Qanday botini olasan? Men bunga tengmoqchi emasman. Kiymayman ham. Siz bilmaysiz. Shu xotin bilan ko'rishganimdan beri o'zimni taniy olmay qoldim. Miryoqubning bu so'zlari to'g'ri edi. U chinakam hamma vaqt bu xotinning yonida o'tirib, u bilan bir xonada yotib borishga majbur bo'lsa ham, unga qo'l uzatish degan vasvasali fikr bilan doim kurashib kelardi. Belgisiz bir joyda, belgisiz bir zamonda, belgisiz shartlar ichida ular ikkalasi o'z-o'zlaridan qo'shilib qolishlari kerak edi. Xotin ham shu xilda o'ylab, shu xilda tushungani uchun o'zini ona qo'ynida ketayotgan kabi sezardi. Shu uchun bo'lsa kerak, Miryoqubning mumkin qadar o'zini chetga tortishga urinishlarini anglay olmasdi. Hayfki, ular ikkalasi bir-birining tilini yaxshi anglay olmaganlari uchun yo'l bo'yi o'ylab va o'ylanib borishga majbur bo'lsalar-da, har kungi o'ylari va ishtiboqlarini bir daftarchaga yozib borishni eslariga keltirmadilar. Ular ikkovi bittadan kundalik daftarcha yuritgan bo'lsalar, mana bunga o'xshagan yaxshigina sarguzashtnoma hosil bo'lar edi. Jakob. Xotin tomonidan Miryoqubga berilgan nom. Bilmadim.
Bu poyiz meni qayerga olib boradi? Qirimga deb yo'lga chiqdim. Biletlar Moskvagacha. U yerda nima bo'ladi? Ungacha nima bo'ladi? Bilmayman, bilmayman. Nima uchun bu safarga chiqqanimni ham bilmayman. Qishloqqa jo'naganimda 4-5 kun turarman deb o'ylagan edim. Bir kecha yotdim xolos. Sahar turib, haligi bo'ynimga osilgan ilonni chiqarib tashlagach ichkariga kirdim. Xotinim ichkarini siparayotgan edi. Ko'ziga qaradim. Tun bo'yi uxlamagani ko'rinardi. Men ham tun bo'yi uxlay olmay chiqdim. Ilon kirgan edi qo'ynimga. Ilonni o'pgan harom lablarim bilan uxlab yotgan bolalarimni o'pay deb quyiga keldim. Ko'nglim chidamadi. Ko'rpaning qirg'og'ini o'pdim. Xotinim ko'rib turgan edi. Bu odam bizdan kechib ketayotganga o'xshaydi. Hatto o'z bolalarini ham o'pkis kelmaydi deb o'ylagandir. To'lib toshib yig'lagandi. Bechora xotin bilmaydiki, bolalarimni o'pmasligim ularni sevganligimdan edi. Maryam. Miryoqub tomonidan xotinga berilgan nom. Xotinning asl nomi Mariya emasmi? Yo Rabbi, yo Rabbi, nima bu? Tushim mo'ngimmi? Qaydaman? Nima holdaman? Kecham nima edi? Bugunim nima? Ertamda nima bor? Jakob nomerning eshigini ochib chiqib ketdi. Men darhol ishdan qulflab oldim. Uning o'z ko'ziga qarab loqal 5 kun o'zimni qamoqqa hukm qilgan edim. 5 kunda 5 marta kechasi hamma qo'yganimda tashqariga chiqib kelishni chamalardim. Boshqa vaqtlarda doim uyda, doim shu kichkina, shirin va ishonchli uyda. 5 kun ichida nimalar bo'lmas edi deysiz. Ko'nglimda tashvishlarim yo'q emasmidi? Balki kelmay qoladi. Balki mendan aynadi. Balki bir oydan, balki bir yildan so'ng kelar. Balki tez orada kelar, lekin o'ylari va niyatlari o'zgarib, oddiy bir xaridor kabi kelar. Bir soatga kelar, yarim soatga kelar. Shunday bo'lsa men nima qilaman? Yana o'sha iflos muhitga qaytamanmi? Yo'q, yo'q. O'lim undan yengil, ancha yengil. Nima uchun men unga ishondim? Nima uchun? Nima uchun yot bir odamning quruq so'zi bilan butun niyatlarim, qasdlarim va xulyalarimdan kechdim? Qanday ispas xotin ekanman men? Yana qaytib botqoqqa sakramoq uchun balandroq chiqibman. Balandroq yerga chiqib turib, xuddi dengizga o'zini tashlaydigan qopituvchilar kabi o'zimni yana o'sha xandaqqa tashlamoqchi bo'libman. Bilmabman. O'ylamabmanki, xandaqning ichida turgan vaqtingda odam uning havosiga ko'nasan. Faqat bir marta u yerdan chiqilgach, ochiq va sof havoga chiqilgach, to'q havosi kabi toza havoli tepalarga chiqilgach, qaytib xandaqqa tushib bo'ladimi? Telbaman men, telba. U polikopter savdogar edi, shuni bilardim. Nima uchun men unga 1000 so'mga chek yozib ber, shunga ishonaman demadim? Yozib berardi. Undan keyin istar kelsin, istar kelmasin edi. Men qo'limda pulim bilan yo'lda bo'lardim. Maqsad yo'lida bo'lardim. Yozib bermasa, sevmaganligini bilardim. Unga ishonmas edim. Aldanishdan qutulardim. Men telba. Ikki kechagi kunduzning qanday o'tganini bilmadim. Chunki haligi xilda fikrlar, vasvasalar menga kun bermaylar edi. O'ylardim, o'ylardim. Na yig'lashimni bilardim, na kulishimni. Yo'lakda eshigim yonida ehtiyot bilan bosilgan qadamlar eshitila boshladi. O'z-o'zini qamoqqa olgan yosh va go'zal xotinga qiziquvchilar topildi shekilli. Xizmatchi ovqat keltirgan vaqtida nimaga chiqib yurmaysiz dedi. Meni so'ragan kishi yo'qmi dedim. Yo'q dedi. Kim kelmoqchi edi? Erim dedim. Kim bo'ldi? Shundan so'ng oyoq shatalari ham eshitilmas bo'ldi. Tushunmadi, o'ngimmidi. Ohistalik bilan eshikning keltirganini eshitdim. Uning men bilan xayrlashib chiqqaniga faqat 2 kecha, 2 kunduzgina o'tgan edi. Bu chertish xizmatchining kertishiga o'xshardi. Xizmatchi bo'lsa kerak deb so'ramasdan ochdim. U kirib keldi. Oh, shu aziyat. Biz ko'rishmadik. Nima uchundir u qo'l uzatmadi. Men ham unutdim. So'z ham aytmadi. Soqol kabi kirib kelib qo'lidagi biletlarni ko'rsatdi. Xizmatchini chaqirib hisoblarni uzdik. Darhol vokzalga chiqdik. Ikkimiz bir uyda yotibmiz. Ko'ngillarimiz bir, badanlarimiz boshqa. Poyiz tez yurib ketayotir. Ko'zlarim yumildi. Tushunmi o'ngimmi? Jaku. Toshkentdan kechasi o'tganga o'xshaymiz. Odamni zeriktiradigan quruq cho'lga kirib boramiz. Vagonimizda yangi nusxa Toshkent to'ppisi kiygan. Sochini bir enlik nostirgan. To'rim kiyimli bir odam paydo bo'ldi. Kaltagina, chiroylikkina mo'ylovi bor. Oq yuzli. O'zi ham chiroyli. Juda olifta qadam qo'yadi. Toshkent odamiga o'xshaydi. Moskovchi savdogarmikin? Yo zakonchimi? Yo mahkamalarda ishlaydigan odammi? Har qalay o'ris tiliga omil bo'lsa kerak. Qo'lida o'ris gazetlari ko'raman. Bizning xonamiz oldidan bir necha marta u yoq bu yoqqa o'tdi. Sinchiklab qaraymi? Qaraydi. Bilmadim. Mengami, Maryamgami? Qo'rqamanki, ko'zlari Maryamda. Toshkent savdogarlari olifta bo'ladi. Avropa xotinlarini yaxshi ko'radilar. Eshikni berkitib qo'ydim. Xona ichidim. Maryam o'ng'aysizlana boshladi. Eshikni qaytadan ochib qo'yishga majbur bo'ldim. Maryam. Jakob meni sevadiganga o'xshaydi. Sevmagan odam bunday qilmaydi. Oh, agar rost bo'lsa, chiroylik bir sart yigiti bizning xonamizga ko'p qaraydi. Unga qaraydimi, menga bilmayman.
Menga qarasa kerak. Chunki erkak erkakka nega qarasin? Xatya. Sartlarda erkak erkakni sevadigan odat bor emish. Qiziq. Jakobchik, mening sevimli Jakobchigim ochiqdan ochiq yuzuvda bo'la boshladi. Eshikni bir qur yopdi. Keyin men 1-2 marta og'ir uh tortdi dedim, ochib qo'ydi. Ah, biz xotinlar. Shu sart yigiti tezroq yopib tashlasaydi, Jakobni yaxshilab sinardim. Tezroq sinasam, ko'nglim o'rniga tushsa. Shu uchun yo'lakka chiqdim. Ochiq derazaning orqasida ketsiz cho'l, yalang'och sahro uzala tushib yotadi. Qanday to'ydiruvchi yaknavlik. Yolg'iz bo'lsam, ilimchagim bo'lmasa zeriki bo'lardim. Tomosha boshlandi. Orqamdan darrov Jakob chiqdi. Yonimga o'tib to'xtadi. Havo yaxshida dedi. Chakki emas dedim, kuldim. Bu olov bilan o'ynashayotgan bolaning beparvo kulishi edi. Sart yigit ham deraza oldi dedi. Jakob uning tomoniga o'tib to'xtadi. Poyezd stansiyada biroz to'xtab jo'nagandan keyin sart yigit yonimizdan o'tdi. Bizga qo'shni bo'lgan deraza oldida mening qatorimda to'xtadi. Shundan keyin sekingina Jakob ham o'sha tomonga o'tdi. Sart yigit nega gap tashlamaydi? Janjal bo'larmidi? Bo'lsin. Janjal qo'zg'aladi, yotadi. Faqat uyg'onib, "Hoy" degan ko'ngil javob eshitadi. Labbay, menga shu kerak. Sart yigit. U ham aziyat. Xotin ko'nglini bilmaydi. Achchig'im keldi. Uyga kirib eshikni yopib qo'ydim. Shoshma shoshma, nima gap? Ular ikkovi so'zlasha boshladilar. Faqat janjalga o'xshagan yeri yo'q. Yana achchig'im keldi. Jakob, xayriyat. Maryamga emas, menga qaragan ekan. Men bilan tanishmoqchi bo'lganini so'zladi. Tanishib oldik. Toshkentlik savdogar. Finlandiyaga borayotir emish. U qaysi mamlakat? Maryam. Jakob sart yigit bilan qalinlashdi. Endi u bizning xonada ko'p o'tiradi. Men bir chekkada. Yonimda Jakob. Jakobchik. Uning yonida yigit. Ruschani juda yaxshi bilar ekan bu yigit. Jakobni xijolat qildi. Xotiningiz bilan tanishtirmaysizmi? Dedi shekilli. Jakob menga qaradi. Bu kishini taniysanmi? Dedi. Men qaydan taniyman? Qiziq. Qo'limni uzatdim. Sharofiddin Xo'jayev dedi. Qanday qiyinot. Jakob, Jakobchik, bu boshqa, o'zi chiroylik narsa lekin. Jakob, savollarimning javobini endi topadiganga o'xshayman. Bu yigit jadidlarning kattalaridan biri ekan. Endi imperiyani so'rab olay deyman. Shunday gaplarni gapiradiki, ko'zim piyoladay bo'ldi. Men uyquda ekanman, g'aflat bosgan ekan bizni. Millat degan narsamiz bor ekan, biz omilar uni fuqaro deb yurganmiz. Bu yigit millat degan vaqtida allaqanday shirin eshitiladi. Lekin bu kishi kimingiz deb so'ragani yomon bo'ldi. Nima deb javob berishga hayron bo'lardim. Hali javob topolganim yo'q edi, o'zi yordam qildi. Ahliyangizmi? Ha, ahliyam. Qutuldim. Undan keyin bizning xonaga kirib o'tirib, ahliyangiz bilan tanishtirib qo'ymaysizmi? Dedi. Men Maryamdan tanishmasan deb so'ragunimcha bo'lmaydi. Maryam qo'l uzatib o'tiribdi. Kofirning qizi. O'rganib qolgansan-a? Xayr, mayli. Men bu yigitga ishonaman. Uning boshida xotin savdosi borligini payqaganim yo'q. U o'z millati bilan ovora. Qadidan oshib ketsa, biz oddiy xalq musht ham ko'taraveramiz. Maryam. Sart yigiti balo bo'ldi. Jakob ertadan kechgacha o'sha bilan gaplashadi. Men hech narsa anglamayman. O'z tillarida gazetlar o'qishadi. Yigit o'rischa gazetlarni o'qib tushuntiradi. Bir tomondan olganda bu yaxshi. Jakobning fikri ochiladi, odam bo'ladi, madaniylashadi. Faqat men uni shu yovvoyi holida sevaman shekilli. Yuriga boshladim. Nima qilsam, kitob topib o'qiy. Jakobning yuzida va ko'zida o'ychanlik aralash bir tabassum paydo bo'ldi. Diqqat qildim. Ko'nglida ajib bir olov yana boshlaganga o'xshaydi. Oh, yo Rabbiy. Meni sevgan ko'nglidagi muhabbat olovi emasmi? Faqat unday bo'lsa, u aziz va shirin kulish bilan kulgan ko'zlari nima uchun menga emas, boshqa yoqlarga, olislarga qaraydi? Boshqa sevgining olovi emasmi? Oh, yo Rabbiy. Yo Rabbiy. Jakob. Bu yigit boshqacha chiqdi. Men izlagan pir shu bo'lsa-ya? Nima uchun men shu vaqtgacha jaridlarni so'kib turganman? Agar jarid shu bo'lsa, nimaga men jarid emasman? Nimaga mingbosh jarid emas? Hamma jarid emas. Faqat noyib to'ra boylardan yerlarni, zavodchilardan zavodlarni tortib oladiganlardan gapirdi. Ular ham jaridlarga o'xshagan yangi tayfa emish. Yo'q, men bundan ehtiyot bilan bir so'rab ko'raman. O'zi aytib berar. Noyib to'ra bilan o'rtamizdagi aloqani, noyib to'raning musulmon tiliga va xatiga omil ekanini, uning imperiya to'g'risidagi gaplarini gapirib berdim. U ham gapirib ketdi. Gapirdi, gapirdi. Og'zidan ajoyib ta'sirli so'zlar to'kiladi. U so'zlarning har bir donasi ko'zimdan bir qavat pardani sidiradi. Ochildim. Umrimda birinchi marta yangi tanishgan bir kishiga ko'ngil sirimni aytib berdim. Maryam voqeasini mendan batafsil eshitgandan keyin kaltagina bir so'z qildi. Siz endi bu xotinni qo'ldan chiqarmang. Bu bizning boshimizda danak chaqilayotgan bir dunyoning qizi. Biz bularni ko'ngildan yomon ko'ramiz.
Bular bizning dushmanlar. Faqat bular hammasi butun holda dushman. Yakka-yakka bo'lganda oralardan do'st topa olamiz. Yaxshi do'stlar topiladi. Juda yaxshi do'stlar. U do'stlar bilan og'iz-burun o'pishar ekan, ularning changalidan qanday qilib qutulishdan bir nafas ham unutmaymiz. Siz uni iflos chuqurdan tortib chiqaribsiz. U buni taqdir etadi. O'zining yosh va toza ko'nglini sizga tutadi. Sizga qarashlaridan anglaymanki, uning ko'ngli ko'pdan sizniki bo'lgan. Siz baxtlisiz. U ham sizni endi siz uchun yangi bo'lgan bir dunyoga olib kiradi. Siz unda haqiqiy onalarni ko'rasaksiz. Millat bolalarining baxti haqiqiy madaniy onalar qo'lida bo'lmasa, bizning oqibatimiz yomon. Siz undan ko'p narsa ola bilasiz. Singillaringiz, qizlaringizni shularga o'xshab tarbiya qilsangiz, shundagina vazifangizni bajargan bo'lasiz. Eskilarning tili bilan qo'shoq qaringiz deyman. Qo'shoq qaringiz. Millatning, millat onalarining saodati uchun. Bizning tilimizni biladigan amaldor oshnangiz to'g'risida kelsak, bizning mamlakatimizga rus hukumati bir mustamlaka deb qaraydi. Ya'ni mamlakatlarning o'gayi singari. Shu uchun bu yerga yaxshi amaldorni yubormaymiz. Bitta yarimtasi adashib kelib qolmasa. Ulardan bizga do'st yo'q. Bizning do'stimiz o'zimiz. Bizning do'stimiz millat. Ular millat dushmanlari. Biz ularga dushman, shuni unutmangiz. Mamlakatning tarixi, adabiyotiga oid qimmatbaho asarlarni tekinga berish hamda bir rus amaldoriga berish, bilmadim nimaga deng. Mincha bu millatga xiyonat. Unday asarlarni siz to'plangiz. Milliy kutubxona tashkil qilaylik. To'g'ri yo'l shu. Bizda necha barobar kichkina millatlar mustaqil bir hukumat qurib, o'z davlatlari bilan Yevropaning, shu madaniy Yevropaning markazida, ya'ni kindigi singari joyda yashaydi. Toshkent tramvayini o'shanaqaylar aylantiradi. Bizning baxtsizligimiz nodonligimizda xolos. Millat uyg'onsin, ko'zini ochsin, o'qisin, bilim olsin. Madaniy millatlar qatoriga kirsin. So'ngra u ham o'z davlati, o'z baxti, o'z saodatini quradi. Millatni uyg'otish uyg'onganlarning vazifasi. Mana siz, ancha eslik, xushyor, ziyrak odam ko'rinasiz. Ish bilasiz ekan, davlatingiz bor ekan. Faqat birgina aybingiz shuki, zamon ahvolidan xabardor emassiz. Gazeta o'qimaysiz. Shu zamonda bundan yomon gunoh bormi? Qanday yaxshi gazetalar bor? Orenburgda, Qozonda, Ufada, Bokuda, Astraxanda, ayniqsa Moskvada. Urush bitgandan keyin chetdan oldirib o'qing. Bog'cha saroyiga 5 so'm puli borsangiz, bir yilgacha har kuni tarjimon keladi. Bilasizmi, tarjimon nima deydi? Bu yerda men uning so'zini bo'lib ketdim, chunki juda payt kelgan edi. Boylarning yer suvi, zavodchilarning zavodlari olinib, yalangoyoqlarga berilsin demaydimi? Shuni aytib bersangiz. Siz sotsialistlarni aytasiz dedi. Bizning oramizda sotsialistlar yo'q. Biz sotsialistlardan yiroqmiz. Tarjimon nima deydi? Tarjimon jadid gazetalarning otasi Ismoil boboyning gazeti. Eng eski gazet. Tilda, fikrda, ishda birlik deydi. Ya'ni biz musulmonlar, turk xalqlari bir til bilan gapiraylik, bir fikrda bo'laylik, bir ish qilaylik deydi. Bundan yaxshi nima bor? Boylarning yerlari, zavodchilarning zavodi, fabrikachilarning fabrikalari bilan bizning ishimiz yo'q. U ularning o'z ishlari. Biz o'qiydigan gazetalarning hech biri unday demaydi. Ular qayta boy bo'l, zavod sol, fabrika och, 5 minglab, 10 minglab rabochiy ishlat, milliy sanoatni rivojlantir deydi. Vaqt gazetasining mutasaddisi kim? Ramiyev. Bilasizmi u kim? U millionchi, tillakonlari bor. Jadidlardan qo'rqmang. Millatni biling, taning, unga xizmat qiling. Shu bilan siz ham jadidsiz. Nomingiz tarix betlariga yoziladi. Kim pul topmaydi sizga? Mana men, Finlandiyada magazinim bor, Peterburgda magazinim bor. Har yil yarmarkaga borib ish qilaman. Fransiyada Lyon, Germaniyada Hamburg shaharlariga boraman. Teri, mo'yna, mahalliy sanoat mollarini o'tkazaman. Dunyoning pulini topaman. Faqat mening o'g'lim uloqchi ot minib poygalarda yurmaydi. Mendan pul olib qimor o'ynamaydi. Mening topganimni besoqolga soqishiga bermaydi. O'qiydi, bilim oladi, odam bo'ladi, madaniyat kasb etadi. Bir ukam Finlandiyada Helsingfors gimnaziyasining 5-sinfida sinfida. Bir ukam Ufada mashhur oliya madrasasida. Akamning bir o'g'li Toshkent real maktabida. O'z o'g'lim hali kichik bola Finlandiyada. Maxsus muallim solib berganman, o'qiydi. Endi bu jadidning gapdan to'xtashini istamay qoldim. Mariya. Jakob meni unutdi. U haligi saatning afsona ostiga tushdi. Nima qilaman men? Hay, mayli, chidayman. Madaniy Jakob. Albatta, til bilmas. Yovvoyi aziyat Jakobdan yaxshiroq. U meni xandaqdan tortib chiqardi. Endi mening sababim bilan o'zi ham madaniy odam bo'lib ketsa, qanday yaxshi. Faqat zeriktim. Kitob oldim, jurnal oldim, o'qidim, o'qiyman. Bo'lmaydi. Yo'l uzoq. Yaknaf manzaralar, zerikishdan bo'g'ilaman. Jakobning bo'yniga osilib bo'xsam deyman. Nihoyat bir rus xotin bilan tanishdim. Eri Toshkent shahrida advokat ekan. Onalarni ko'rgani Moskvaga ketayotir. Endi menga ham so'zlashadigan odam topilib qoldi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, va hokazo gaplarimiz.
sevgi to'g'risida bo'ldi. Jakob: Qiziq. Gap degan narsa shuncha ta'sirlik bo'ladimi? Kecha yana men jadid degan so'zni eshitsam, belim qayishardi. Yurtimizning katta obro'li erkak odamlari hammasi jadidlarni yoqtirmas edi. Jadid kofirning ashaddiysi derdi Shahobiddin domla. Gazet o'qiy turgan bitta mullabachani madrasadan rasvo qilib haydagan edi. Shahardagi katta boylarimiz bo'lsa, ular to'g'risida tirranchalar, haromalar demasa gapirolmasdi. Mana men endi jadidni ko'rib o'tiribman. Erta kech gapiga quloq solaman. Qulog'imni uning og'zidan uzib ololmayman. Bir yomon joyini ko'rganim yo'q. Gaplari hammasi ma'qul. Birovning mol-mulkiga chang solib turganga o'xshamaydi. O'zi ham badavlat odam. Halol kasb qilib pul topishni, dunyo orttirishni bilar ekan. Bu yomonmi? Agar jadid shunday bo'lsa, men ham jadidman. Fursatni to'g'ri keltirib turib. Imperiya nima degani deb so'radim. Nega so'rab yotibsiz? O'zingiz bilgan amaldor oshnam bir kun imperiya botib boradi dedi. Shunda juda xafa bo'lib gapirdi. Uning imperiya degani o'ris qochoqining qo'l ostidagi yurtlar. Unda har qaysi millatdan bor. Shu qatorda biz sho'rliklar ham bormiz. Ular urush muvaffaqiyatsiz bitsa, shu so'zini tushuna olmadim. O'sha yurtlarning parcha-parcha bo'lib bo'linib ketishidan qo'rqadilar. Rusiyani shu quloch yetmas keng o'lgani qilich kuchi bilan qozoq o'rusining nayzasi bilan qo'rqitib butun holida qiyomatga cho'chlab qolmoq istaydir. Sog'in sigirni kim istamaydi? Oppoq shirin suti bor. Nimaning suti bor deb so'radim men. Kuldi. Siz biz sog'in sigirmiz. Bizning shirin sutimiz bor. Ruslar va boshqa ajnabiylar bizni emib yotadilar. Biz bir emas, qarangiz. Hindiston, Sharqiy Turkiston, Tunis, Jazoir, Mag'ribiston, ya'ni Marokash, Misr ham Angliya qo'liga kirib bitdi. Endi asta-asta Turkiyani bo'layotirlar. Butun islom olami, musulmon o'lkalari birma-bir ajnabiylar qo'liga o'tayotir. Qarangiz, Eronni bir tomondan bizning ivanlar, bir tomondan makkor albiyon o'z nufuzlari ostiga oldilar. U gapiradi, gapiradi. Men ham hayron bo'laman. Buncha nomlarni qaydan biladi? Hammasi qandoq qilib esiga turadi. Hammasini o'z ko'zi bilan ko'rganmi? Yo meni laqqalatib o'z ichidan chiqarib aytadimi? Hali Finlandiyada bir shaharning nomini aytdi. Tilolgurni bir munday endi keltirib aytib bo'lmaydi. Har qalay, bu xotin menga hech narsa bermaganda ham roziman. Ko'zimni to'sib yotgan pardalarni olib tashladi-ku. Faqat Maryam allaqaysi bir uyda bir xotin bilan tanishib olib, bizga o'xshagan suhbat qura boshladi. Bir xabar olib qo'yay, suhbatlarga birorta begona erkak aralanganimiki. Men bir xotinimdan xabar olib kelay dedim, yonidan keldim. Borsam, Maryam kitob o'qib yotibdi. Nariga diqqat bilan quloq soladi. Bir erkak bor, yuqori joyda uxlab yotadi. Xayr, mayli, zerikmasin bechora Maryam. Yana jadidning yoniga qaytdim. U birdaniga so'rab qoldi. Sizning musulmon xotiningiz ham bormi? Bor, yo'q. Yanglishdim, bor edi. Har holda musulmon xotin bilan turib ko'rmayapsiz-ku? Ha, albatta. Endi mana tarbiyaning nimaligini ustozingiz bilan bilasiz. Tarbiyasiz, ongsiz va nodon musulmon xotin bilan tarbiyalik, madaniy avrupalikni solishtirib ko'rasiz. Farq yer bilan osmon qadar darhol bilinadi. Hali ham o'g'limni o'ris maktabiga beraman deb qo'ydim. Bu fikringiz xato. Ibtidoiy tarbiyani rus maktablaridan boshlab bo'lmaydi. Uni milliy maktablarga berish kerak. Ilgari milliy hissini o'stirib, o'z millatini tanigandan keyin rus maktabiga berish kerakki, hunarga, ixtisosga tegishli ilmlarni o'rgansin. Bu odamning gaplarida shunaqa men anglamaydigan so'zlar ko'p. U o'zi o'ylamasdan gapirib ketaveradi. Tez-tez to'xtatib so'rashga men uyaraman. Ba'zi so'zlarni anglamasam-da hamma gaplarni anglayman. Gazeta o'qiyversam tushunib ketarman. Undan keyin Germaniya, Fransiya, Angliya mamlakatlariga, hatto dunyoning narigi chekkasidagi Amerikaga yuborib o'qitish kerak. Uruslarning o'zida ham ilm ko'p shekilli-ku, nariga borish nimaga kerak? Uruslarda ilm ko'p, uruslar mutaraqqiy millat, lekin ular o'zlari ham asl ilmni o'sha yoqdan oladilar. Shundaymi? Shunday. Mana bu urush tugasin, Finlandiyaga bir keling, undan nari birgalashib Germaniyaga boramiz, Fransiyani ko'ramiz, Angliyani tomosha qilib kelamiz. Shundan keyin jadidlarning nima demoqchi bo'lganini bilasiz. Men hali ham sizning gaplaringizga qoyil kelib o'tiribman. Qoyil kelgan bo'lsangiz, millatga xizmat qilingiz, avlodda qolgan xalqni uyg'otingiz, yangi maktablar ochingiz, bolalaringizni yangicha o'qitingiz. Albatta, albatta. Bundan keyin shunday qilaman endi. Ko'zim ochildi. Men ham taraqqiy qilib qoldim. Millatni odam qilishga urinaman endi. Xabar ekanlar. Siz Abdusamad Mingboshi degani taniysizmi? O'zimizning Abdusamad kalmi? Taniyman. Qishlog'i bizga yaqin. Ana, haqiqiy millat xodimi o'sha. Hamma Mingboshi va amaldorlarimiz o'sha odamga o'xshasa, millat tez taraqqiy qilardi. Qizlarini yangicha o'qitadi deb eshitaman. Qizlarini yangicha o'qitish uchun o'shadan maxsus muallima oldirgan. Hozir o'sha muallimaga o'z uyida yangicha qizlar maktabi ochib bermoqchi bo'libdi. Yaqinda yuqoriga ariza berib, usuli jadid maktabi ochishga ruxsat oldi. Toshkentdan biz muallim jo'natdik. U odam millatning otasi, hammamizning otamiz. Ko'rsangiz salom ayting. Hamma jadidning orzusi o'sha odamni bir ko'rish. Maryam chaqirdi. Bilmadim nima gap. Bu to'yilmas suhbatni bo'lib chopdim. Maryam:
Qarta o'ynab o'ynab yuribdi. Jakob mendan tamom kechib yubordi. Jonimdan yomon ko'raman u madaniy sarni. Yer yutsinmi? Qartadan so'rasam, bir-bir ketin baxtsizlik, nishastiya chiqadi. Qo'rqib qoldim. Demak, mening Jakobimni tortib olajaklar. Madaniyatdan yomon narsa bormi ekan dunyoda? Hatto madaniylashgan sarf ham ertadan kechgacha valdirashdan bo'shamas ekan. Juda yormadim, chaqirdim. Kelsa, chinakam gaplashib masalani hal qilaman. Ana kelayotir. Keldi. Jakob. Uyga kelib kelishim bilan Jakob deb bo'ynimga osildi. Eshik ochiq, hammaning ko'zi bizda. Ana, xumrab yig'lay boshladi. Boshimga balo bo'ladiganga o'xshaydi. Mening fikrim hozir boshqa yoqlarda, boshqa ko'chalarda. Maryam buni bilmaydi. Har qalay, silab siypab yupatdi. Birozdan qaytib kelib, tun bo'yi sen bilan gaplashib o'tiraman dedim. Kulimsiradi. Yo'q, shu kulimsirashdan kechib ketolmayman. Maryam, hech narsa deya olmadim. Tilim tutildi. Bo'yniga osilib yig'ladim. Erkalatib, yupatib va'da berib ketdi. Jakob, Moskvada 1-2 kun to'xtaymiz. Shu vaqtda Maryam masalasini riyolik qilish kerak. Shunga jazm qildim. Ungacha Maryamni yupatib borish kerak. Maryam masalasi kichkina masala. U oson hal bo'ladi. Ammo miyamda paydo bo'lgan fikrlar meni qayerga olib boradi, shunga hayronman. Maryam, Jakobchikning menga muomalasi o'zgardi. Qanday baxtliman. Faqat u mening kimim, nimam? Uni men sevamanmi? Degan savollar miyamni tindalaydi. Keyingi savolning javobini o'zim berishim kerak. Endi bu to'g'rida qat'iy bir fikr aytadigan vaqt keldi. Soddalik bas endi. Bir narsa deyishim kerak. Sevamanmi, yo'qmi? O'zimga beradigan javobim Moskvaga yetib berilmagi lozim. Jakob, Orenburgdan jo'nab edik. Shirin so'zlik jadid shaharni ko'rsatdi. Qaradim. Shahar orqada qolgan edi. Bu yerda bir madrasa bor. Nomini Husayniya deydilar. 3 qavat Yevropacha imorat. Unda jadid ilmlar o'qitiladi. Bilasizmi, uni kim soldirgan? Jadidlarning eng katta otaxonlaridan Ahmadboy Husayniyev. Juda boy odam edi. Usuli jadid maktablariga ko'p pul sarf qildi. Millatga qilgan xizmati sanoqsiz. Bizda ham shunday boylar bo'lsa, Andijonda Mirkomil boy bor, eshitmaysiz? Millat yo'liga bir chaqa bermaydi, johil. Temir ko'prikdan o'tib daraxtlar ichiga keldik. O'rmon daraxtlari sarg'aya boshlagan edi. Menga qarang dedim men. Jadidlar ham boylarning yer suvi olinsin der emish-ku. Biroq menga shunday dedi. Juda ishontirib aytdi. Yo'q, yo'q, aslo. Ilgari ham aytib edim-ku. Ular sotsialistlar. Jadidlar sotsialist emas. Aslo, aslo. Endi yana Ahmadboy Husaynov to'g'risida gapirdim. Shunday odam jadidlarning otasi sanaladi. Unday bo'lsa juda yaxshi deb qo'ydim men. Ori rost jadid. Ilgari jadidlar orasida ham haliga aytganingizdek sotsialist bo'lib yurganlar bor edi. Chinonchi tatarlardan ayoz ishoqiy. Bir necha yil burun boylarga qarab ayuxanos tortardi. Hozir Moskvada boylardan yordam olib gazet chiqaradi. Xolisan lillo millatga xizmat qiladi. Moskvaga borsangiz, o'sha gazetni topib o'qing. So'z gazeti. Juda yaxshi gazet. Ko'nglim bir muncha tinchlandi. Jadidlarga endi ishonib qoldim. Ulardan yolg'onchi chiqmaydi. Yaxshi odamlar. Maryamga ba'dan bor edi. Vagonda chiroqlar yoqilgach, xayrlashib uyimga ketdim. Maryam. Bu kecha Jakob men bilan bo'ldi. Chala chulpa u gapirdi. Men angladim. Chin ko'ngildan men gapirdim. U angladi. Anglashdik. Qanday baxtliman men. Hech shubha yo'qki, Jakobning o'xshovsiz ko'zlari bor. Qop-qora, o'ynoq, jonli. Yo'q, men u ko'zlardan kechib ketolmayman. Nima bu? Iqrorimmi? Sevganimni iqror qildimmi shu bilan? Sevamanmi menini? Sevamanmi? Yo'qmi? Sevaman. Lekin u sevmasa, mendan oladiganini olib qo'limga chek uzatsa, buni o'ylashdan ham qo'rqaman. Lekin sevishga haqqim bor. Sevaman. Narsini bilmayman, Jakob. Jadid yana Maryam masalasiga to'xtaldi. Ko'p gapirdi. Yurtingizda qolgan bolalaringizning tarbiyasini shu xotiningizga topshiring. Odam bo'ladi ular. Milliy maktabda o'qimaganlar-ku dedim. Unday bo'lsa davlatingiz bor, xususiy bir muallim yoki muallima oling, tez bo'ladi. Siz agar Qrimga borsangiz, Baxchisaroy degan yerga tushing. Tarjimon gazetasini izlab toping. O'sha yerdagi ustozlar bilan gaplashing. Balki muallim, muallima xususida sizga yordam beradilar, yo'l ko'rsatadilar. Qo'limga gazetning nomini yozib berdi. Musulmoncha xati xunuk ekan. Maryam masalasini Moskvada hal qilishga to'g'ri keladi. Yangi ko'rishgan kunim chizilgan rejalar buzildi. Endi uni Moskvaga tashlab, o'zim yana o'z yurtimga qaytib ketsammi? Jadidning so'zlari meni qo'zg'atib qo'ydi. Uning so'zlarini men ham boshqalarga xuddi o'shaning o'zidan chiroylik va ta'sirli qilib gapirsam deyman. Odamlarning ko'zini ochsam deyman. Yo'q, bo'lmaydi. Maryamni tashlab ketish qo'limdan kelmaydi. Shoshma. Jadid domla ham Maryam to'g'risida ko'p narsalar dedi-ku. Millat onalari yetkazish uchun g'ayri millatning onalaridan o'rnak olaylik dedi. Hali Maryamning o'rnak bo'lishi bor. Yo'q, uni tashlab bo'lmas.
qani Moskvaga boraylik-chi, ertaning g'amini eshak yeydi. Ana, Moskva atrofidagi yozloqlar ham bir-bir ketin o'ta boshladilar. Maryam, Moskvaga yaqinlashib kelamiz. Ana, dachalar, baland imoratlar, katta shahar. Faqat ko'nglimni bir qistov, bir xafalik changallaydi. Allanarsaning beliksiz tashvishi, andishasi bor. Nima u? Ayriliq. Yo'q, men ayrilib ketolmayman, Jakob. Ozoda musofirxonalardan biriga tushdik. Ikkimiz ikki xonadamiz. Maryamning ko'zlarida haqorat qilingan bir qarash turtiraydi. Bechora. Jadid ketdi. U bilan vagonning o'zida xayrlashdim. Shundan keyin ko'rmadim. Endi uning shirin ovozi quloqimdan yiroqlashgach, ta'sirli so'zlarning shoshilish oqimi uzilgach, u so'zlarini iz tarozisida solib ko'rayotirman. Rostmi gaplar, yolg'on emasmi? Bir musulmon odamni din yo'lidan, ota-bobolar burungilar yo'ldan chiqarish uchun xayridinlar tomonidan qurilgan tuzoq emasmi? Bu yigit namoz niyozni bilmaydi. Qiyofasida musulmonlik asari yo'q. Donalarimizning aytganlari rostmi ekan? Nega men u yigit bilan bahs qilishmadim? Yo'q, u bilan bahslashib bo'lmaydi. Uning gaplariga gap topib javob berish qiyin. Uning gaplariga hech kim javob ayta olmaydi. Qani ko'raylik, nima bo'lar ekan? Qrimga bormay ilojim yo'q. Men Maryam uchun bo'lsa ham boraman. U yerda jadidlarning kattalari bor emish. Ularni ko'raman, gaplashaman. Agar jadidlarning asosi puch bo'lsa, xalifa-i Rum jadidlariga tayyor bo'larmidi? Hamma tartib, nizom o'sha tomonda deydi-ku. Yangicha o'qish Rumdan kelgan, kalta kiyim Rumdan chiqqan. Rumcha yoqalar o'sha tomondan kelib rasm bo'lgan. G'alati ahvolga tushib qoldim men. Miyam g'ovlab ketmasa deb qo'rqaman. Ilgari kimchilar pul topishimni bilardim. Ota-bobomiz yurgan yo'ldan boraverardi. Endi allakim chiqib, ota-bobomlarining yo'li egri edi. To'g'ri yo'l buyoqda dedi. Odam ishonadigan qilib aytadi. Shu ikki yo'ldan birini tanlab olishim kerak. Birdaniga ikki yo'ldan yurib bo'lmaydi. Yana gazetalar bilan ko'p so'zlashmoq kerak. Gazeta o'qish kerak. Har kun yangi gazetalarni o'qish kerak. Moskvada yaxshi gazetalar degan edi. Shuni axtarib topay. Yangi kitoblar topib olib, ularni ham tatalab ko'ray. Mayli, ish qilib ko'zim ochilsin. Bilmagan narsalarni bilay. Ko'p narsa o'rganay. Bilgan bilmagandan yaxshi deydi gazet. Mana bu gap haqligin, Maryam. Moskvadagi Jakob men bilan bo'ldi. Muomalasi butunlay o'zgardi. Qarta o'lgur aldadimikan? O'zim yanglish eshitdimmi? Yo teskarisiga aytadigan qartamikan? Faqat nima uchun nomerda ikkovimiz ikki xonaga tushdik? Demak, Jakob men bilan ayrilishmoq istaydi. Agar ko'nglida muhabbat bo'lsa edi, shaharda uch kecha birga bo'ldik. Yo'lda olti kechani birga o'tkazdik. Menga yaqinlashardi. Men qarshimanmi yaqinlashdi? Yo pul berish kerak deb qo'rqarmikan? Men hozir pul degan narsani o'ylamayman. Istasa o'z pullarimni ham beraman. Faqat haydamasa bo'ldi. Men shoshib qoldim. Nima qilishimni bilmayman. Bu Jakob juda berk odam. Hech narsaga tushunib bo'lmaydi. Yaponlarni shunday bo'ladi, deydilar. Bu odam ham Osiyo bolasi emasmi? Hammasi bir balo. Xo'p, ikkimiz bir xonaga ham tushdik. U kelib meni o'pdi ham deydi. Quchoqladi ham deydi. Albatta, u holda men o'zimni tuta olmayman. U ham tuta olmaydi. Faqat natija. Natija nima bo'ladi? Odatda erkaklar shundan so'ng savunadilar. Bu ham savunsa, qo'limga chek uzatsa, xayr ma'zur degani bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Chek qursin, puli qursin, istamayman. Chora nima? Chora, bilmayman. Menda nima ixtiyor? Meni sotib olgan u. Pul unda, ixtiyor unda. O'shaning og'ziga qaraymanda. Ket bermakin o'sha og'iz. Ah, Jakob. Qrim sanatoriyasidan ikkitasining adresini oldim. Ikki kishilik joy bormi deb telegram bermoqchiman. Telegramni yozdiray dedim, bo'lmadi. Chunki ikki joymi, bir joymi. Ilgari Maryam masalasini hal qilish kerak. Men uchun-ku bu masala hal bo'lgan, faqat u nima deydi? Hozir borib to'ppa to'g'risini so'rasammi? So'ray. Yo'q, so'z bilan so'rash bo'lmaydi. Qani mening chek daftarim? Hammani. O'rus yozishni bilmayman-ku. Bo'lmasa sifrini yozib, tagiga qo'l qo'yay bo'ldi. Maryam. Jakobni kun bo'yi ko'rmadim. Ovqatdan keyin o'z uyiga chiqib ketdi. Anchagacha kutib o'tirdim. Kirmadi. Nima bo'ladi bu ishlarning oxiri? Men haydaladigan bo'ldimmi? O'zini bu qadar chetga olishidan, og'ir uychanligidan qo'rqaman. Soat necha? Ho-ho, 11 ga yaqinlashibdi. Kech kirganda yomon uxlabman. Jakob yotib qolgandir endi. Erta bilangacha yana jidolik. Endi o'rnimdan tursam, bir vannaxonaga chiqdi. Chiqib, yaxshilab yuvinsam, undan keyin bir narsa yeb pastga tushsam, zerikdim. Baxtim yo'q mening. Hazon vaqti. Tabiat asta-sekin o'lib boradi. Shundaydi, mening o'lib ko'nglim tirildi. Yana o'lish uchunmi? Bir yaxshi sovuq suvki, rohatlar qildim. Bu nima? Yotoqda. Men chiqib ketgandan keyin Jakob qizimga o'xshaydi. Chek. Tamom. Sho'rim quridi. Jakob. Bir quchoq gazet olib kelib o'qidim. Tili g'alizroq, tez charchayman. Shu kecha Maryam bilan birga yotib, erta bilan qo'lga chekni beray deb edim, keyin mulohaza qildim.
Bundan ishing bitti, xayriyatda degan narsani anglamasin dedim. Chekni avval yerdim, anglarmagan. Birozdan so'ng uyimni qulflab yoniga boraman. Maryam, qancha yig'lasam shuncha darmonim quriydi. Qirim sayohati peshonamga yozilmagan ekan. Bir kecha, ikki kecha kep deguncha birga bo'laman. Mendan oladiganini oladi. So'ngra pulni olib chiqib ketaman. Yana birumga Xuliya, Petrograd, Germaniya, aka. Faqat u Xuliyadan shu qadar qo'rqamanki. Nima qilay, sart yigiti yo'ldan urdi. Sart xotiningni tashlama dedi shekilli, tag'in ziyoli. Iblis. Men qarorimni berdim, qat'iy qaror. Men uni sevaman. U meni quvayotir. Balki bir ikki kun tamoman meniki bo'ladi. Sevgan odamim bilan ikki qiyomat kechasi o'tkazganman deb shunga quvonib yurarman. Bo'ldi. Tuxum qovurmasimi? Mayli bering. Bir shisha portvein ham qo'shib kelsang, dedim xizmatkorga. Ah, may, ko'nglimda bir narsa paydo bo'ldi. Negadir sevinaman. Eshikni jerdilar. Kim u? Jakob. Jakob. Kelganimda kechki ovqatni yeb bo'lgan ekan. May ham ichibdi. O'zi xursand. Tushunganga o'xshaydi. Shunda ham shoshilmoqchi emasman. Ilgari bir oldidan o'tib, ba'zi vazifalarni bo'yniga qo'yish kerak deb bilaman. Turib kelib bo'ynimga osildi. Maslik bilan juda qattiq jinnilar chosildi. Men ham muqobala qildim. Faqat birozdan so'ng qo'lini bo'ynimdan olib qo'yib, o'tir dedim. Meni quvma, Jakob dedi. Men senga bir ikki kechalik mehmonman. Shu ikki kechaning ixtiyori menda. Men jinlanganman. Men o'tman, olovman. Qarshi kelma menga, kuldim. Men senga xotin bo'l deb taklif qilmoqchiman. Sen nega mehmonman deysan? Yo men bilan birga yashashni istamaysanmi? Rangi o'chdi. Ko'zlari yoshlandi. Qaltiroq bosdi. Nafasi ichiga tushdi. Yoniga o'tib erkalatdim. So'ngra o'ziga keldi. O'ngimmi, tushunmi dedi. Rost aytasanmi? Yo hazilmi? Bunaqa hazillar odamning o'lishiga sabab bo'ladi, Jakob. Bilasanmi, Maryam, mening ikki qizim, bir o'g'lim bor. Bo'lsin. Katta qizim 12da, qolganlari undan kichik. Juda yaxshi. Bolalarning saodati uchun xotinga javob berishga to'g'ri keladi. Boshqa chora yo'q. Qizlarniki bermas. O'g'limni olaman, u tarbiyasini senga topshiraman. Nima deysan? Rost aytasanmi deganini qilib ko'zimga qaradi. Men rost degan ma'noda bosh ko'tardim. Men senikiman. Nima desang shu. Ikki kishilik joy so'rab sanatoriyaga shoshilish telegram jo'natdim. Deraza yonidagi keng va yumshoq kursiga o'zimni tashladim. Endi meniki bo'ldingmi, Maryam dedim. Sotli-totli kulimsirab kelib qarshimda to'xtadi. Ko'rishgan kunimizdan beri dedi. O'zi juda sokin va yuvosh edi. Telbalarcha qutulishlari ko'rinmas edi. Ko'p intizorlikdan so'ng sevganiga qovushadigan haroratli juvonga o'xshamasdi. Nechundir ko'pdan beri er bilan yashab kelgan bir oila xotinining sokinligi bor edi. Iliq sokinlik. Tugmani bos dedim. Xizmatchi keldi. Soat 11 bo'lib qolganiga qaramasdan vannani qizitishga buyurdim. Nomer xalqi pulni yaxshi ko'radi. Bitta 3 so'mlikni olib bir nafasda hozir qildi. Maryamning pardozi uzoq ketishini bilganim uchun bemalol yo'lga chiqdim. Men chiqquncha Maryam kiyinib bo'lgan edi. Soat necha deb so'radim. 12dan biroz o'tibdi. Qani yur bo'lmasa, ko'zlari olaydi. Qayerga? Yarim kechada-ya, yuraver. Sen menikisan. Yana totli-totli kuldi. Moskvada nog'oylarning maktabi borligini Toshkentdagi yigitdan eshitgan edim. U yigit shuni ayta turib ham jadidligini qildi. Ko'rdingizmi dedi. Dinli bo'lish libosga qaramaydi. Bizning johil ulamo kimning salla choponi bo'lsa musulmon deydi. Holbuki musulmonlik kiyimda emas, qalbda, dilda. Rus tilida bo'lsa ham besh vaqt namozlarini tark qilmay turgan musulmonlar bor. Yarim kechada biz ikki telba ta'qibdan qochgan o'g'riday Moskva ko'chalarida ot qo'yib ketdik. Imomni uyg'otib chiqdilar. Nikoh hazrat dedim. Nog'oylar domlalarni hazrat der ekanlar. Bir menga, bir unga qaradi. Siz-ku musulmonsiz, bilaman. Bu xonim musulmonmi, yo'qmi deb so'radi. Hali hozircha yo'q. Qanday bo'lar ekan? Uyquli ko'zlar bilan menga qaradi. Bitta 10 so'mlikni uzatdim. Musulmonchilik asta-sekinlik, hazrat. Asta-sekin yo'lga solib olamiz. Pulni olib, doktorlar singari qaramasdan kissasiga soldi. Voqiyan dedi hazrat. Shariatda ham javob bor-ku, ko'p o'tmasdan sufini chaqirib chiqdi. Uni shohid qilib turib, nikohimizni o'qidi. Sufiga ham bir narsa berdik. Shu bilan mening nomim o'zicha qolib, yangi xotinimning nomi Bibi Maryam Oyisha qizi bo'ldi. Oysha qizi bilan er xotin bo'lib uyga qaytgan vaqtimizda soat 2 ga yaqinlashib kelardi. Maryam, yo Rabbi, nikoh o'qitib keldik, nikoh. Men agar boshim aylanib yiqilsam, hech bir ta'jib qiladigan joyi yo'q. Bundan bir necha soat burun ko'z oldimda o'limdan boshqa hech narsa ko'rinmasdi. Ko'zimdagi tuman boshqa narsani ko'rsatmas edi. Holbuki hali yosh edim va yashamoq istardim. Endi nikoh, nikohli er. Mansur botqoqdan abadiy qutulish. Faqat qanday nikoh? Boshqa begona bir dinning haddan tashqari sodda va o'z ummatlari singari fahshiy nikohi. Na jiloh, na porloqlik, na savlat, na hasham. Hind faqiri qadar sodda va yalang'och. O'chgan yonar tog'lar kabi nursiz va ziyosiz. Eskirgan kema kabi ravnaqsiz va ayanch. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu balki hamma uchun shunday, ammo men uchun. Men uchun undan issiq, undan yorug', undan porloq va muhtasham nikoh yo'q.
Endi hamma istiroblar orqada. Hamma qora kunlar o'tdi. Endi u meniki, o'zimniki. Jakob: "Mana Maryam endi meniki bo'ldi. O'zimniki. O'zimdan boshqaga tirnoq ham tegmaydi." Ana u aytgandek, dushmanning bu fitnachi qizini qo'ynimga olarkan, uning hali hech bir qondirilmagan chanqoq va qizg'in lablariga lablarimni qo'yarkan, millatni, uning johil onalarini, bechora qizim, singlim va opalarimni o'ylashim kerak. Odamning nafsi shunaqa o'tkirmi? Bir xushmo'ylar Toshkentdek 4 kunda meni boshqa ko'chalarga bo'lib yubordi. Men hali puxta jadid bo'lganim yo'q, jadidlar to'g'risida gumonlarim yo'q emas, lekin ko'nglim o'sha tomonga moyil bo'lib qoldi. Men ham endi millat odam bo'lsin deyman. Ota bobolar yo'li haq deyishga endi tilim bormaydi. Jadidlarni ham bular haq deb ochiq aytolmayman. Ammo jadidlarning deganlarini boshqalarning deganlaridan ko'ra osonroq va tezroq anglayman. Yo'llar o'zlari shunaqa kechan odamlarmikan? Bizning shahobidan domla 4-5 gapirguncha odamni sul qilib yuboradi. U gapirganda o'z gapiga o'zi ishonolmaganday gapiradi. Hech bir ta'siri yo'q. Yo'q, bizning musulmonlar ham endi tartib, nizomga tushmasalar bo'lmaydi. Maryamning ko'zlarida g'alati bir olov yonadi. Shu topda shu ko'zga jon bersam arziydi. Bir hafta 10 kun burun nomerda ko'p qatori. Tasarruf qilgan bo'lsam, bugun qanday yasar qolardi? Hech qanday. Akbarani nechtasini tasarruf qildi? Behisob. O'zim ham behisob tasarruf qilganman. Bugun bir asari bormi? Yo'q. Qo'y yuvib so'kilgan suvday, issiz asarsiz o'tdi ketdi hammasi. Bu-chi? Bu qanoat orqasida qo'lga kelgan davlat. Bu, xushmo'ylov yigit aytganday, millat bolalariga haqiqiy onalar qozonish yo'lini ko'rsatadi. Bu millatga xizmatning boshi, boshlanishi, Maryam. Jakob fanarni o'chirgan edi, men yana yoqdim. Bu dafa u hayron bo'ldi. Uning ko'z oldida boyagi chekni mayda-mayda qilib yirtdim. U peshonamdan yumshoqqina bir o'pib qo'ydi. Shundan keyin fanar endi bu kecha yonmaydigan bo'lib o'chdi. Tashqarida kelba shamol quturadi. Mayli qutursin, menga nima?